Ko'p loyihalarda bitta muammo uchraydi, foydalanuvchilar soni oshadi, virtual mashinalar ko'payadi, lekin mavjud server resurslari yetarli bo'lmay qoladi. Natijada tizimda kechikishlar, CPU yuklamasi va xotira tanqisligi paydo bo'ladi. Bu vaziyat uchun Supermicro CS121C TN10R mos yechim hisoblanadi. Bu bir unit rack server bo'lib, zid joylashuv talab qilinadigan infratuzilmalar uchun mos. Server ikkita Intel Xeon Silver 4514Y protsessori bilan jihozlangan. Har bir protsessorda 16 yadro va 32 patok mavjud. Umumiy hisobda 32 yadro va 64 patok. Bu konfiguratsiya CPU bottleneck muammosini bartaraf etishga mo'ljallangan. Operativ xotira esa 32 GB dan 4 ta qo'yilgan umumiy 128 GB DDR5 4800. Server bir vaqtning o'zida ko'p virtual mashinalar va servislar bilan ishlash uchun yetarli zaxiraga ega degani. Serverga ikkita 480 GB lik tezkor SSD xotira o'rnatilgan. Bu degani tizim og'ir dasturlar ishlatilganda ham qotmasdan tez va barqaror ishlaydi. Agar kerak bo'lsa, sizning talabingiz asosida biz qo'shimcha operativ xotira hamda SATA yoki NVMe disklarini o'rnatishimiz mumkin. Barcha kerakli komponentlar sklatimizda mavjud. Bu server VMware, Proxmox va Hyper-V muhitlarida ishlash uchun mos bo'lib, bir nechta servis va ma'lumotlar bazasini bitta platformada jamlash imkonini beradi. Supermicro platformasi data markaz talablariga mos arxitekturaga ega bo'lib, uzluksiz ishlash va uzoq muddatli ekspluatatsiya uchun ishlab chiqilgan. Bu server mavjud muammolarni hal qilish bilan birga keyingi kengayish uchun ham zaxira qoldiradi. Agar siz loyihada resurs yetishmovchiligi yoki infratuzilmani yangilash muammosiga duch kelayotgan bo'lsangiz, Supermicro optimal texnik yechimlardan biri. Biz bilan bog'laning, talabingizga mos konfiguratsiya tanlab beramiz. Batafsil ma'lumot uchun hoziroq ushbu raqamga murojaat qiling.